taqmam kiyib olaylik. Sovuq qotadimi? Body temp 100 haligacha. Nimaga sovuq qotmayapti? Urmayapti. Voy. Voy. Ha, uyda ekan, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bor ekan. Voy, tekizdi. Yaxshi, mana yana. Perzaradka. O'qim qolmadi. Hammaga salom do'stlar, Palvanov Play kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videomiz Road to Vostok o'yiniga bag'ishlanadi. Ya'ni uni demo versiyasiga o'yin hali ishlanyapti, lekin demosini bemalol Steam'dan skachat qilib o'ynasanglar bo'ladi. Xo'p, o'yin nima haqida? Post-apokalipsis, ya'ni выживание. O'yinda co-op yo'q, одиночный ekan. Bularni razrabochilarning yozishi bo'yicha Finlandiya va Rossiya chegarasi bo'yida bo'lib turgan gaplar haqida o'yin ekan. Bo'lmasam demosini o'ynab ko'ramiz. Albatta, video yoqsa, o'yin yoqsa, unga like bosib, o'z izohlaringni kommentariyada yozishni unutma. Agar obuna bo'lmagan bo'lsang, albatta kanalga obuna bo'lib qo'y. Mana shunaqa yangi chiqayotgan o'yinlarni Steam dami yoki boshqa joydan chiqayotgan o'yinlarni o'ynab, uni qanaqa o'zi nima haqida, uni kutishga arzidimi, yo'qmi? Mana shunaqa videolardan ham chiqazib turishga men shunda harakat qilaman. Bo'lmasam gapni cho'zib o'tiraman, o'yinni o'ynab ko'ramiz, ketdik. Xo'sh, menyumiz shunaqa ko'rinishda, bu yerda ruscha nastroyka qiladigan joy ham yo'q ekan. Faqat musiqani o'chirib yoqsa bo'ladi. Men nastroyka o'zi umuman ko'rmayapman, faqat controls bor. Mouse, sprint, land, aim. Mayli, hech narsaga tegmaymiz. Tutorial is highly recommended before your first game deyapti. Birinchi navbatda tutorial, ya'ni o'rganib olgan o'yinni juda ham tavsiya etamiz deyapti. O'shaning uchun o'rganib olamiz, nima ekan, qanaqa o'ynash kerakligini bilib olsak, keyin new game qilib o'ynab ko'ramiz. Xo'sh, загрузка paytida esa agar like bosmagan bo'lsangiz, albatta like bosib qo'yinglar avansiga. Menimcha bu o'yin zo'r. O'ylayapmanki, bu stalkerga o'xshab ketyapti. Tipa biz o'sha Chernobylni uzda yurgandek. Так. Nima qilish kerak? Xo'p, tutorial time day FPS 165. Yaxshi. Optimizatsiya ajoyib. Bular kim bo'ldi endi bu? Так. Aha, generalist traders IE maps and transitions. Oho, faqat yozuvku. Xo'p, birdan boshlaydik-chi. Da, start here deb yozib qo'yibdi mana. Welcome to public demo 2, ya'ni bu ikkinchi demo ekan. Xo'p, this main call of the demo tests initial gameplay loop mechanics and engine performance. This demo includes the possibility to try the loot progression, trading permadeath and saving and loading through the shelter system. Have you found testing? Okay. Hech nimani tushunmadim, lekin juda ham qiziqarli. Xo'p, setting bor ekan, lekin wow. Rendering standard performance. Xo'sh, bizda hamma narsa ultrada turibdimi? Qatdan ko'rsak bo'ladi. Musiqa nimaga o'chik? Musiqa ketib tursin-da fonda. Camera field of view. O'rtachada tura qolsin. Hand bob nima bu? Ishni o'zgarmayapti. Northern Light Simulate. Nima ekan? Time of day, night, dusk, dawn. Wow, man shu yer o'zida o'zi ob-havoni o'zgartirsam bo'lar ekan. Bu demo bo'lgani uchun ham bizga hozir shu narsaga ruxsat beryapti, menimcha.
o'zing maza qilib xolagan ob havoda o'ynab ol deb aytyapti. Voh, menga qish yoqadi. Maza. Так, therefore field. Aim, inspect, scopes. Default field bu menimcha anavi xiralik. Focus. Frame limits unlimited qo'yib olamiz. Так, sekundga o'chib qoldi, mayli. Ну, зато FPS ko'rib olamiz yaxshilab. Так, sizlarga hozir ko'rinmayapti, chunki mani videom turibdi hozir bunda. 200 FPS beryapti hozir. Renderingni standartda turaversin, performance-ga tegmaymiz. Bizda RTX 4080 bemalol tortadi. Shadows high quality, hatto hamma narsa yongan. Bo'ldi. Xo'sh, mana bu narsa juda ham kichkina ekan, pastda chapda turgan narsa. Nima bu? Health, energy, hud. Bu jonlarimiz bo'lsa kerak. O'shani kattalashtirish iloji bormi? Bo'lish kerak. Так, qayerda endi? Naqa joy? Lux aims, cap sensitivity, color, ekopozitsiya va yorug'lik qo'shsa ham bo'lar ekan. Contrast, saturation. Xo'p, mayli, ko'rib olamiz, nimalar bor. Так, бу оқат. Can it be a sound? Қара қолады мұны. Left, crouch, jump, sprint, swim, fire, reload. Ола деген кнопка жоқ. Sakriydi. Xo'p, mana bizga olishga bitta prosta ruxsat bermayotgandir. Kitoblar. Pik deyapti. Olamayman mana. A, o'rta knopka ekan, bo'ldi. Bo'ldi, ol bularni hammasini. Murakkab qilib yuborishibdi mana shu joyini. Mayli, hech kisi yo'q. Ovqat bizga menimcha jon to'ldirib yuborish uchun kerak, ochib. Bu demak, bu RPG o'yin, ya'ni vizuvaniya, survival o'yin bo'lsa kerak. Ya'ni biz tipa Chernobylda trik qolishimiz kerakmi? Adashmasam shunaqa xolodilnik ochilar ekan. Bu mana narsalarim, mana ovqat, konserva, kitoblarni oldim. Xo'p, jonimiz 100, energiya 90, hydration nima endi bu? Kislorodmi? Body temp 100. Body temp bu tanamizni issiqligi. Da. Xo'p, mana biz zashita, yugurish va kiyim hozircha bizda hech nima yo'q. Mana bu yerda pastda har xil znachoklar bor. Bularni o'yin davomida hozir bilib olamiz. Weigh kilogramda 308 kilogram narsa hozir bizda inventarimizda bor. Maksimalni 10 kilogram ololar ekanmiz. 860 evromiz bor ekan. Evroda yozilar ekan bu yerda nimagadir. Nimaga dollar emas. Xo'p, fridge, xolodilnikda hech nima yo'q. Equipment bizda hech nima yo'q. Hozir hamma narsani olib olamiz. Bu yerdagi narsalarni o'qib o'tirmaymiz, shundoq o'yinni o'zidan o'z tushunib olamiz. Xo'p, medkit bu bizlar aptechkalar. Bular hammasini olib olamiz. Так, oldik. Equipment. Вау, mana. Так, bronjilet. Уже og'ir bo'lib ketdi. Ustimizga kiyib olamiz buni, to'g'rimi? Mana, kiyib oldik. Zashitamiz necha bo'ldi endi? Ko'rsatmayapti. Mayli. Xo'p, patro backpack bu nima? Ryukzak. Katta qo'yamiz buni. Mana ryukzakni ham kiyib oldik. Shapka, kurtka, talstovka, военный kiyim, kurtka yana, jinsi, bu ham jinsi, qo'lqop va etik. Hamma full komplekt oz oldik. Bularni bitta-bitta kiyib chiqamiz. Hands, legs. Wow. Bemleks. Jinsi kiyamizmi yo sportivniymi? Menga sportivni yoqyapti ko'proq. Da, sportivni. Так. Shapka. Opa. Qora. Aha, mana shu. Hop, o'ldim. Qorada kiyinib oldik. Nimaga basharamiz yo'q? Nimaga personajda yuzi yo'q? Xo'sh, bizda
face mana qolgan bo'sh joy, buni menimcha keyin nastroyka qo'yamiz hozir. Light va map qo'yapti va primary va secondary, ya'ni birinchi to'pponchamiz va ikkilamchi to'pponchamiz yo'q hozircha, mana bu yerda ular. Vuf. Onasini emsin, mana. Mana shu haqiqiy erkaklarni mazza qilib o'ynaydigan o'yinchoqlari. Vau. Так, MP5, MP7, MP7-ni juda yaxshi ko'raman. Suomi KP31 buni bilmayman, MK18-ni ham bilmayman, AK12-ni ham. Buni ozgina bilaman. Так, RK95, KAR21, G17, SIT1911, Makarov, VSS, RM870, SVD va Mosin. Nima olsam ekan-a? Так, MP7-ni olaman. Bu blizhniga va dalniga Mosin bo'la qolsin. Pistoletdan G17 bo'la qolsin. Так. Aha. Secondary qo'ymayapti-yu, demak bu ham primary ekan. Xo'p. Secondaryga pistolet qo'yamiz. Qani qo'lga olchi. Wow! Dahshatu, patronimiz yo'q hali. Так, patron olib olamiz hozir. Сразу nimalar bizga qo'yila, avtomatlarga qo'yiladigan pritsel va glushaklar. Так, давай Мосинга mana buni qo'ysa bo'ladimi? Qani qo'yadi buni. Buni kimasmi yoki bu? Xo'p, MP7 ga nima qo'ysa bo'ladi? Menimcha mana buni qo'ysa bo'ladi. Микро Кар 21 экан бу. Слава. Хоп, бит хамасини оламан, сиқса. Так, кереклигини қўйиб оламиз ҳозир. Қани? Қўймаяпти. Drop place. Е, қўйди ана. Атча қўйди. Qatga qo'ydi. Pistoletga qo'ydim yoki? Yo'q. Qani? Voy, otvordi-yu. Yo'q, qo'ymagan. Qanaqa qo'yadi uni? Drop place, drop tashiydi, place bu qo'yadigan u, to'g'rimi? Tushunarsiz. Так. Микро Please. Qo'lga olib turarkan-da, bundoq qo'yar ekan. Qatga qo'yadim buni. Oppa. Oy, qanaqa qo'yadi? Ustiga bosyapman, qo'ymayapti. Ta xamer salova. Tor PSP gibrid. Qo'ymayapti. Mayli, oldingi yo'lchi. Attachmiz yuk. Mana o'rgatyapti. Onasini ham hamma narsa o'rgatyapti. O'qimaysan. You can customize weapons by attaching items such as optics and suppressor to them. Aha. Hop, X boskin deyapti. Voy olaylimmi? Voy. Dahshat u. Так, пистолет толчы. Икс. Еш нима қоя олмайдим бунга, майли. Хоп, снайперга нима қоя олади? Так, фақат оптика, майли. Вау! Дахшат. Оқ топиш керек, срочно. Оз отамиз. Так. Bo'ldimi? Boshqa o'rgatadigan joy yo'qmi? Scroll. Wow. Agar mishkani aylantirsam mana bunaqa, mana pastga tutib yuradi, tepaga tutib yuradigan qilsa ham bo'lar ekan. Bo'ldi, tushundim buni. Xo'p, R bossang perezaradga, buni bilamiz. Bolt action weapons and shotguns require manual cartridge insert with control and left mouse.
Так, bu drabaykka ruchnoy qo'yishing kerak deyapti. Ctrl va chap knopkani bosibmish. Va, aha, mana patronlar. Nimaga hammasi bir xil? Va, ko'proq olaylik. Bo'ldi, to'ldi. Qani. Yaxshi. Snayper o'qchi. Voy-voy-voy, tashama. Perezaradka. O'qini bermadim uni nimagadir. Pistoletni olyapti. Hop, traders. Bu oldi-sotdi ishlari trader. Mana bunaqa ko'rinar ekan trader. Basharizga nima qilgan, brat? Universitet bo'lmaydimi? Kir bo'lib ketibdi hamma yoyingiz. Hop, ay, bu kompyuter, ya'ni bu dushmanlarimiz bo'ladimi? Banditlar bor ekan, bu easy. 5-chi areada bo'lar ekan bular. Guards o'rtacha, border zone da bo'lar ekan va military hard va stopda bo'lar ekan bular. To jest birinchi turgan mana bu bandit demayapti, mayli. Mana bu guards bu охрана bu. Mana bular военныйlar. Xo'p, bo'ldi, tanishib oldik. Maps and transitions village shipyard. Tushunarli. Shelters. Vostok. This rich skull icon is visible and if you die you lose everything. Voy onasini emsin. Agar mana shu значок chiqib tursa ekranda va san o'lsang, hamma narsang yo'q bo'lib qoladi deyapti. Ya'ni Vostok degan lokatsiyada shunaqa bo'lar ekan. Menimcha. Yana bilmadim. Water and swimming, ya'ni suv va suzish. Suvda suzsa ham bo'lar ekan bu endi. Feedback, mayli qaldiramiz feedbackni. End tutorial bo'ldi. Tutorialimiz tugadi. Xo'p, endi otib ko'raylik. Bu yerda nima bor? Oppa, na. Narsalar bor ekan. Wow. Pine killers nima bu? Tak, period bo'lmagani yomon bo'pti. Ruscha qilib olish kerak edimmi? Voy, gitara ham oldi. Tak, mana bu narsalarni tashlab yuborish kerak, kerak emas narsalar. Bizga buncha o'q kerak emas-ku. To'g'rimi? Qanaqa tashlaydi buni? Drop. Drop. Drop, drop, drop. Gitara kerakmi bizga? Qo'liga ham olar ekan gitarani. Vay, chala. Chalyapti. Blin, mana o'rgangim bor mana shu gitara chalish. Zo'r narsa-de. Tak. Buni qo'lingga ol. Bularni tashlab yuborish kerakmi, kerak emas o'ziga o'sha. Qanaqa qo'yadim buni? Voy, tushib qoldi. Mayli. Dropni bosish kerak ekan tashlab yuborish uchun. Drop, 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 drop. Mana. Tak, bu ham kerak emas. Bu nima? Splint nima ekan bu? Ha, jon. Bo'ldi, tushunarli. Batareya nima kerak bizga? Kitob nima kerak? Kitob tushunmayapman. O'qisa bo'ladimi buni? Place, drop. Mayli. Tak. Otaylik. Pabliga o'xshab ketar ekan lekin nimalari, dvijinyalari. Hop, piyoda nima bor? Rumis. Rumis. Kimdir o'lib yotdi. Suv. Wow. Yoqsa bo'lar ekan otlarni. Bandit o'lib qopti.
Yani su geç çelik. Yuhuu. Wow. Vay vay. Kotaral. O nasıl ne yapsın? Tak, yakışı. Tak, şunu aldık süz işiyem. Main menu. Vurad hiç şunarlı. Hazır yanda new game'i basıp koramız. Warning, existing save files will be deleted. Mayli. Sakranet kimiyim ben bitti oynaysan diye yaptı. Çünkü demo oyun bu. Hoş. Aha. Oha, pistolet verdi bizge. Tak, bunu yem. Kiyo alamız. Boldu, hazırça fakat şu. Bitti pistolet. Ve rüzgâk berişti bizge. Hazırça bolu. Oyunun optimizasyası leken dahşat. Hazır bana 270 FPS bir yaptı. Bana bir odayım kursatken. 280-260. Umumak hot mu yaptı? Yapıyor, malades. Nu, grafikaya keledigen bu se... Ca 2024 yılın grafikası maz bu. Yaxşı rakul işseyem bolardı. Tak. Kompüterge hem otursa bolar. Kompüter no floppy disk de yaptı. Bizge disk kereyken bunge oturup işleşicu. Aynı. Televizör yonadı mı? Tak, televizörge hem video kasete kereyken. Radyon yoksa bolarken. Aşağı interaktivle kança kop bulsa oyun şuna kadar kızıkarlayan boladım. Televizör, radyo, kompüter işletse bolarken. Bir oda pritsin. Tak, sit attik. Gettik çıkalımız taşkarıge. Village, kışlok. Kışloktan başlarken biz birinci lokasyamız. Endi bu demo kançalik katta bilmiyim ben, no. Koramız hazır. Tak, aç bunu. Wow. Yapıyor. Katya varış geri. Bunu mu? Crafting. Aşağıda kayıtlar. İyi. Oy. Ot yaptı kimdir? Kim attı? Kayırdan attı. Tak, ben kiyo olalım. Soğuk atadı mı? Body temp 100 hali geçeyim. Demek ki soğuk atma yaptı. Kışçı. Ha, biz uzumuz ne bakılıyamız o? Bana yaz. Yazda kuşçala ne bakılarken? Down. Dusk. Woo. Ana yürüttü kompüter. Ağzı yapamız. Ta kün bola kalsın. Doktap dur dostum. Ben bana kraftlarını koyalım. Var değil mi ana narsalı var? Bey bey bey. Tak, bir oda banditle. Adam üstüge bassa özü kiyo alarken bana. Zor, tak. Kiyini valelik, iştansız yürümüz. Brat bitti yu, nerse satı olsa böyledim bunu. Tak. Bizde ne yok, etik yok, etik bergen dostum. Vay, nemege alamayayım ben. Pulum var ki. Bana 1946 dolarım var. Ama yalamayayım mı? Pulu kanaka koyalı. Fakat rest var. Trade yok. Demeke. Ne düşündüm. Mende bana şu bar narsalarda narxı 1946 iken. Ben narsa almıştırsam borarken böyle bana. Az cinsi koydum bu 60 dolar duradı. Lekin o vakçı bugün etkim 216 dolar durarken. Maylı. Tak. Bana ondanım alakal. Kopup git diyor. Bana. Ana o aldım. Ota. Ben bunu kiyim okçuma. Ana. Shotki. Xo'p, buni ham o'rganib oldik. Qanaqa oldi sotdi qilish kerakligini.
Makarov o'zi bilan ham yopamiz buni. Mana buni nimaga ola olmaymiz? Ha, bu nima ekan, mana biratniki. Xo'p, ketdik jangga. Katta sinov. Mana shu tuyrodi-yu. Ha, mana. Voy, voy. Voy, voy, voy. Voy, o neyni? O'tiradimi? Qatta otdi. Ko'rmayman. Voy. Voy. Ha, uyda ekan, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qayerga? Voy, tegmayapti ham u. Teydi, teydi, o'ldi. Nimagadir o'q tekkanini ko'rsatmayapti unga. Voy. Voy. O'qdi. O'q tekkan nimaga bilinmaydi unga? Yaxshi o'ldi. 10% im qoldi, hozir o'lib qolaman. Tak, qatgadir yashirinish kerak. A, davolanish kerak. Qanaqa? Kill. Aha. Yaxshi. Ye! Bo'ldimi? 10 jon berar ekan faqat. Ha, kattasini ishlatish kerakmi deymanda? Ana, 70 bo'ldi. Yaxshi. 90 bo'ldi. Ajoyib. Ketdik. Mana buni avtomatini ola olamizmi? Oppa, nima olsa bo'lar ekan. Asanaqa bo'lish kerak-da. Qani. Xo'sh. Ana uni ham olaylik narsalarini. Uy. Qani. Sen nima sen ko'rinmayapti? Tak. Yaqqa ber. Mana shu bitta-bitta olishligi, lekin keyinroq bo'pti. Qanaqadir bitta knopkaga qo'yib qo'yish kerak edi shuni. Tak, yo'q, hech nima yo'q. Ularni yoqsa bo'ladi. Voy, olasan esan. Shuncha narsa. Narsadan problema yo'q. Buni och, ha, bo'ladi yo'q ekan. Faqat bittasi bor ekan, mayli. Mana uni olaylik. Avtomat, buni avtomat yaxshiroq. Tak. Qoloda, lekin boshqa avtomat. Demo o'yin tushunsa bo'ladi. Voy! Qatta otdi. Hozir gaplashamiz u bilan. Mashum. Ko'zimga ko'rinyaptimi? Ha, mana u. Tayyor. Bormi yana, qani kellaring. Bo'ldim, boshqa narsa yo'q. Avtomating bor qo'lingda. Tak, yo'lni ham ko'rilikchi. Oppa. Boshqacha perchatka. Personaj og'ir bo'lib qoldi. O, shuncha narsa yotibdi. Mana avtomat yana boshqachasidan. Tak, olchi. Drava, Musin yotibdi ekan, ko'rmamiz. Tak, optikamiz yo'q, glushakimiz bor faqat. Shot. Voy. Qani bu? Mana. Tayyor. Kerak emas bular. Rasmga $400 deb qo'yibdim. Yo, $4 mi?
نما یوک کیتیک نما وو رюкзак لیماناد قانه درینک انرژیامز کوپیش کری خازو انا تولدی خوب جانمز کم ایکن کنی میدیسین داری ایکن ایچ وارده مامون ایش هست ایچ یخشه یوز بولدانه تک نرسالرنه نمگه جواب بیرشن یازمگن مامون شد کم اپیسانیگم یاسب کوشتاری کری گیده کنچه جان بیرده کانچه نه موضوع نه مگه کریو تو بیاس کش این ده دیمو چون سبول آده خال اوین رز رابط که ده منم چه خال خوش سکری خای وی ده خای وی گی کتام اسم وار کلیچ خوش خایوی بو شخرگه یول بسه کری وای ست پیتزبورگ دیدیو پیترگه یول دیابدیو آز بس قیس شخر دامز شونده یار دیو پیتاریست پیتزبورگ او ده تورت تسنه نامونی آسش بکن بنام ایه توخته Qayərdən atı yapsın Oy Uçsa bölər ki, əmin min Əmən o Oqnı qayərdən, qayç tərəfdən təyə otkənini biləş qiyinik əmin də Так. Кану. И. Йо, боп қалды. Майлы алдыңге еріп, қарап еру өрекші. Яна аты епті кімдір. Мана. Тай, йо. Бұтта прицел тапу алышымыз керек. Е, патронымыз түге епті. Оны сенемсім. Patroning yo'q misani? Qo'lida avtomatni ham olar ekan u. Tak. Yo'qqa qarab yuraylikchi. انا او یخش اوقم دیگه یبتی لیکن یعنی قد تنر آت یبتی انا او تیار یعنی Ano Qani sani Aston atyapti ana ekan O'qim tugadi Man seni yersam pistolet bormasa kelayotgan Hozir snayper olay O'qi bormi buni Bor ekan Vəy, təkizdə Yaxşı, mənə yenə Bir zərət ki Oqum pəmədi Tək Uşqəsini alıca Bunu oqıyıq odə Təşə var mə, axma Qanun Əmənə
Tayyor. Ne geçti mi ya? Oklarını abone edin bana. Unload ha, bolarken bana. Sikin olarken lekin. Yaxşı. Oklarını alıp taşa varamız ki, nasıl bir şey böyle. Sikin olarken lekin vahşi. Bitti bitti, geçip çıkıp dedi. Tamam, drop. Almanyam al, almanyam unload. Ha, içindeki oklarını soniga qarab tezlasharkan. Tushunarli. Tak, bunu qo'lga ol. Mana bu ham yaxshi ekan, lekin ikkisi bir xil bo'ladi. RK95 va AK12. Menimcha ikkalasi ham yaxshi. Turursin, mayli. Tak, avtomatlarni pastga tashlab qo'yamiz. Mana bu kiyimlar bizga kerak, mana sen yapsan. Toşa bunu. Qora kiyib olgan yaxshi emas. Tak, kitoblar nima kerak? Sotsa bo'ladi bularni, menimcha hammasini o'shani yig'ish kerak. Tak, ikkita ryukzak kerak emas bizga. Tak, qorin to'yg'izib olish kerak. Va jon kerak, davay. Ye, to'xta. Qanisan? Ha, mana o'zi kepti. Qiynalib o'tirmang biroz deb. Kompyuterlar hozir vashi easy, o'sha tutorialda aytganidek, banditlar vashi easy. Keyin u yoqda axranalar bor, keyingi lokatsiyada bo'lsa kerak va Vostok degan eng qiyin lokatsiyada shu yerda voyennilar bor, ular vashi kuchli bo'lsa kerak, hard deb yozib qo'ygandi. Oldinga qarab yuraverikchi, hozir bilamiz. Lekin o'qlarni yig'ib olishim kerakman yaxshilab. Tak, tasha. 45 ta o'qimiz bor, normalni hozircha. Yana yig'amiz. Hoppanda. Tak, bular kerak emas. Bitta bitta yecha olish kerak ekan-da o'qlarni. Drop. Yaxshi. Tak, senden nima bor dostum? Hech nimasi yo'q. Hech nima yo'q. Mayli, ketdik oldinga qarab. Ovqati bor ekan, kerak emas. Tak, minefield qayer ekan bu? Ketdikchi ko'ramiz. Yana shu joymi? Da, highway. Chiqqan joyimiz. To'xta. Mana o'ldirish kerak. Tak, sniper roqi bormi bizda? Yo'q, o'qi yo'q. Buni o'qi boshqacha ekan. Mana avtomat bilan o'ldiramiz. Yaxshi, o'ldi. U dazh otishga ham uspet qilmadi, chunki juda ham uzoqda turgandik biz. Kompyuter uchun yaqinroq borsak otishni boshlardi. Buni kerak emas. Vertolyot mu? Qayerdan otyapti endi uni? Tak, Roger, oyha he, deyapti. Nimaligini tushunmayman. A, mina. Bitta mina bor, portlaydi. Aylanib o'tamizmi? Aylanib o'tib bo'lmaydi. A, vertolyot yuribdi mana. Prosta aylanib o'tdi shekilli. O, bor elchi. Voy, to'xta, qattiq otyapti bu.
Mana chiqib turganlar mina bo'lsa kerak-da, o'shanga tegib olmasak bo'ldi menimcha. Ta, qaysi biring edi u key? Ha, mana u. Ta, men bilan mina mana hozir otib ko'raylik-chi. Portlamayapti lekin. Voy, o'nni. Qani san. Tepadan otyaptim. Voy. Voy, o'nni, magar uz yaqinlashishga qarab otar ekan u. Portlar ekan. Loading bormi saqlaningiz? Loading attic. Voy, boshidan boshsan. Da, mana shunaqa hamma narsang kuyib ketar ekan bitta bo'lsang. Xo'p, o'yin takoy sibi, menimcha agar ishlab chiqarsa va server qilib, ya'ni birga o'ynaydigan qilsa, menimcha qiziqarli bo'ladi. Xo'p, mening ismim Muhammad, bu Palvanov Play kanalida. Albatta, video yoqqan bo'lsa, unga like bosib, o'z izohlaringni kommentariyada yozib qoldirishni unutma. Keyingi let's playlarda uchrashguncha, xayr, o'zingni ehtiyot qil.